sağma. Kançılama ki kereyle gidip de sağma çombala. Sana hamı hamam soğuyoruz, hamı hamam tutuyoruz. Ne kadar ki onu aynı soğuma değil. Hiç kim, hiç kim burasını yolu gibi zor, zor buluştum. Kıramı görmeyeyim. Orada bir vokal edersem kabreyim yok. Kureyi desem bilmeyeyim yok. Rasımlarına tıkıldırıp gittin ki canım bulamadı. Qancha toshing bo'lsa, mana menga ot, faqat onamni bolam deb yig'latma hayot. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugungi videorolik ona o'z bolasini qidirayotgani haqida murojaat bo'ladi. Albatta sizlardan ushbu videorolikka like bosib tarqatib yuborishingizni iltimos qilib qolaman. Albatta bosgan like'ingizdan Alloh rozi bo'lsin va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Aziz dostlar, videorolik davomida barchasini bilib olasiz. Marhamat, videorolikni boshlaymiz. Iltimos, aziz do'stlar, agar bizlarni ushbu ona Namangan viloyati Pop tumanidan bo'lib, yosh 63 ta va o'z qizini 2014-yildan beri topa olmayapti. Na uligi, na tirigi bor. Albatta ushbu videorolikda batafsil onaning o'zi tushuntirib beradi va albatta siz videorolikni oxirigacha ko'rsangiz, agarda siz ushbu videorolik maksimal darajada tarqatib, kerakli joylarga yetib borsin desangiz, bittadan like tugmasini bosib qo'yishingizni yana bir marta eslatib o'taman. Aziz do'stlar, videorolikni oxirigacha ko'ring va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Marhamat, boshladik. Assalomu aziz yurtdoshlar. Men Namangan viloyati Pop tumanida Xolmatova Gulchehra bo'laman. Yoshim 63 ta. 3 farzandim bor. Kenja qizim 1991-yil 11-iyulda tug'ilgan edi. Yaxshi niyatlar bilan dorishunoslik fakultetida o'qitganman. Ishlab yurardi bir yaxshi. 2014-yil 31-mart kuni ishdan xafa bo'lib qaytib keldi. Sababini so'rasam, kereksiz gaplar bilan uni yonidagi sheriklari tushunmasdan bunga ancha noto'g'ri munosabatda bo'lganlarini aytishdi. His qilib ketyapman, ayajon. Bir pas qo'shnilarga chiqib kelsam maylimi dedi. Ha, mayli, bir aylanib ye, siqilmagin, deb aytdim. Bir soatlardan keyin uyga kirib qarasam, ne ko'z bilan ko'rayki, stol ustida pasportlari, taqinchoqlari, sumkachalari hammasini qo'yib yoniga xat tashlab ketdi. Hatta mazmuni shunday edi. Ayajon, men sizni yaxshi ko'raman. O'zingiz ehtiyot qiling. Men bu gaplarni ko'tara olmayman. Men ular aytgan qizlardan emasman, deb yozgan. Va qarzga bergan pullarini ola olmaganini ustida ham xafa bo'lib aytib ketdi. Shu bilan qidiruvga berdim. Mana 7 yil bo'lyapti. Yo'q. Yo'q, hech qayerda yo'q. Na uligi bor, na tirigi bor. Bormagan joyim, qidirmagan joyim qolmadi. Yordam so'ramagan joyim qolmadi. Yolg'iz onaman. Dadasi 20 yil bo'ldi o'tib ketganlariga. O'zim ikkinchi guruh nogironiman. Yuragimdan operatsiya bo'lganman. Iltimos, aziz odamlar, agar bilsalaringiz, shu qizim haqida ko'rgan bo'lsangiz, biror narsa eshitgan bo'lsangiz, sizlardan iltimosim, yordam beringlar. Nazira qizim, jonim bolam, agar eshitgan bo'lsang, ko'rgan bo'lsang, jonim bolam, uyga qayt. Senda ayib yo'q. Telefoningni olib qo'ygan odamlar telefoningni qaytib berishdi. Pulingni qarzga olgan, pulingni bermaganlar pulingni qaytib berishdi, kechirib kechirim so'rab ketishdi. Faqat sen yo'qsan, jonim. Jonimda darmoni, yuragimda quvvati, aziz jonim qizim, jonim bolam, qaytgin jonim qizim, seni juda-juda sog'inganman, bilasanmi? Qanchalar menga kerakligini bilasanmi, jon bolam? Seni hamma-hammamiz sog'inganmiz, hamma-hammamiz kutyapmiz. Qo'shnilar, o'rtoqlaring, jiyanlaring, o'z qo'ling bilan katta qilgan jiyanlaring sog'inmadingmi, jonim bolam? Nohot ki onayni sog'inmadi. Hech kimga, hech kimga bolasini yo'liga zor, intizor bo'lishni ravo ko'rmayman. Borib duo qilay desam qabring yo'q, ko'ray desam uying yo'q. Rasmlarga tikildirib ketdingki jonim bolam mani. Diydor g'animan jonim qizim. Mani yuragimni mazasi yo'q.
Doktorlar yana qayta operatsiya deyapti. Menga sen kereksan. Hech qanaqa operatsiya sen kerak emas, faqat sen kereksan. Yuragimda marhama, ko'zimda nuri, jon qism, faqat uyga qaytgin. Sen men uchun o'sha nazirasan. Qanaqa holatda bu senga? Men seni quchoqqa chiqib olaman. Hamma hammamiz sog'ingan. Sen juda kereksan menga, jonim qizim, kereksan, kereksan. Ey bolam, kereksan jonim bolam, uyga qaytgin jonim bolam. Assalomu alaykum. Opalar, ukalar, akalar, singillar. Ushbu videomda singlim yo'qolib qolgan. 1991-yilda tug'ilgan. Ismi Hurmatova va Nazira. Mana 2014-yil 31-mart kuni chiqib ketgan uydan. Issiz, na o'ligini bilamiz, na tirigini bilamiz. 7 yildan beri qidirmagan bo'lmagan joyimiz qoladi. Qidiruv dedi. 5 yildan keyin ish yopilib ketar ekan. Buni borasida ayam ancha kasal bo'lib qoldi. O'zlarini o'ldirib qo'ydilar. Yuraklar o'zi kasal edi. Endi na o'ligini bilmaymiz, na tirigini bilmaymiz. Oxirgi umidimiz sizlardan. Lekin haligacha onam kutildi. O'lganiga ishongimiz kelmaydi. Go'yoki yer yorilgan yerda tagiga kirib ketgandek. Hech kimni boshiga solmasin, dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Ichimdan o'tayotganini o'zim bilaman. Shunga iltimos. Kimdir ko'rganlar, bilganlar bo'lsa. Mana oxirgi holat shu. Endi bu mana shu sinim bo'ladi, mana 7 yildan beri üst tuzilishlari ham esimdan chiqib ketyapti. O'zi odam bilmayman. Hayajonlanganimdan tilimga ham so'z kelmayapti. Iltimos yordam berib yuboringlar. Onamga rahmim kelyapti, xolos. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Meni ko'rayotgan bo'lsangiz, bir bolasini dardida yongan bir onaga so'raman. Mana 7 yildirki qizim Nazira bedarak yo'qolgan. Uni yo'qolishga sabab arzimas ig'vo gaplar bo'ldi. Jonim bolam, jonim qizim, qaytasan jonim bolam. Kechasi kunda seni kutyapman, gunohga sog'inmasang mani jon bolam. Nazira qizim, agar hayot bu sen tirik bo'lsang. Mani ko'rayotgan bo'lsang jonim bolam, senda ayb yo'q. Qarzga bergan pullaringni ham qaytarib oldim. Telefoning ham mana telefoning ham qaytib bergan jon qizim. Ishlasidan qo'rqma, uyga qayt jonim bolam. Senda hech qanaqa ayb yo'q. Qizimni qidirmagan joylarim tomonda mana mana shu mani qizim biladi. Otasi o'tib ketgan 20 yil bo'ldi otasini o'tgan ekan. Uydan ishlasa faqat aytgan gapi bo'ldiki, men ishdan keyin siqilib ketdim. Ba'zi birovlar menga noto'g'ri gapiryaptimi, unaqa qiz bo'lsaman dedi. Ha, siqilma, xafa bo'lma. Bu gaplar o'tib ketadi dedim. Siqilib ketdi, baya qo'shninga chiqsam maylimi dedi. Ha, mayli, chiqib ketdi. Chiqib ketdi. Shu bilan yo'q, bir payt uyga kirib qarasam, hamma narsalarni tashlab chiqib ketgan. Pasporti bormi? Sumkachasi bormi? Hamma narsasini tashlab, faqat quruq bo'yi chiqib ketgan ekan. Faqat 250 xat bo'ldi, xolos, menga. Xatida shunaqa degan, men bu gaplarni ko'tarolmayman, aya bu to'xmat menga. Qarz olgan odamlar qarzini bermadi, telefonimni ham olib qo'ydi degan, xolos. Aya jonim, o'zingiz ehtiyot qiling, men sizni yaxshi ko'raman degan gap bo'ldi, xolos. Nima sababdan shunaqa bo'lgan bilmayman. Agar yaxshi insonlarni qo'lida bo'lsa, o'sha insonlardan iltimos qilaman. Qizimni uyga qaytarishga yordam beringlar. Yomon insonlarni qo'lida xo'r zo'r bo'lib yurgan bo'lsa, Allohdan shu insonlarga insof so'rayman, iymon so'rayman. Ishonaman, yurtimizda yaxshi insonlar ko'p. Kimdir ko'rgandir, kimdir eshitgandir, qaydadir balki. Pasportida qolgan, hech qayerga ketishiga ishonolmayman, bilmayman. O'zini o'ldirgan bo'lsa, o'liga chiqmadi. Tirik bo'lsa, darak chiqmadi, sizni topilmadi.
Canım kızım ayıbım deme. Canım oğlum bilesem. Ben yüreğim kesel ko. Can kızım kaydıyor. Dedir kıyamet ki kovarsın. Uzun uz kodim oştur gencelerin kette kette iyi bu. Ne kadar ki sokamasın şunları canım bola. Hiç kim hiç bir onu ki bolasın yolda zor buluşum. İstemeyim ben.